Züliyar, kulunuz ağır vatamda koysam. Ben sakayıp gittim dağa bulam. Ben yaxşı dağa koysam. Ben bekliyi xay dağa. Apam li xay dağa koysam. Biz bekliyorman dağa koysam. Gapinglarni tushunishga mening saviyarim haqiqatan ajiz keldi. Balamga bizdan bebekrak ko'yinib ketib so'zlatamizlar. Yoki bo'lmasa bizning hur yig'ilgan holatimizni taqozo bo'ldinglarmi bilmadim. Ammo nima bo'lmasin, bizning g'ayrat qilishga ehtiyojimiz bor. To'rga chiqib yig'lab eqib kelsak, esdashlik qilgan kishilar ko'p chiqishi mumkin. Ammo biz unda qilishni xohlamaymiz. Mayli to'rda yoki real turmushda bo'lsin, bardam bo'lmasak bo'lmaydi. Men balamga qarab tugishib kelsam, ota-onam mendek bolasdan unda holatini qabul qilolmaydi. Balalarimizning bu qaysar bir ota-onaga ehtiyoji bor albatta. Biz bu g'allarni qabul qilmay, yig'lab qaqshab yursak, balalarimizning holini kim so'raydi? Oldini olish uchun har vaqt tirishdik. Lekin bulmoqchi bu g'allardan qochilib qutlanmasak, chiroyliq qabul qilmay amalimiz yo'q. Har kimning hissashligini qo'zg'ashni emas, balki xotirjamlik bag'ishlashni xohlaymiz. Nurg'un balalarimiz bor. Mening balamda ig'ir ahvollarga yo'liqqan yoki kasal azobida qiynalayotgan. Ular qaraganda har holda o'g'lim Zuliyarning ahvoli xeyli yaxshi. O'g'limga har qaraganda ichimiz echishimi, yuragimiz og'rirsimi, buni sizlarga isbotlab berish uchun ham hissashliklarga erishish uchun turg'i chiqib yig'ilishimizning zaruriyati yo'q deb o'ylayman. Hatto mendan bolalarga taraf qilinmaydigan yoki tomoq yegil unmaydigan deymiz, yoki ravon so'zlayolmaydigan har xil bolalar masalasiga ozuqlik oladigan ochsinglarningmi menga hissashlik qilib qo'llash yuzini emas, balki menga haqiqiy ishongani uchun setib olishini manfaat bo'lishini umid qilman. Men uchun eng rohat bo'lgani shu. Hech kimmi farzandlar orqali qisilib qolmasin, farzand ishqida ko'yayotgan ota-onalarga yomon tilla tegmasin. Salomat bo'laylik.